Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom, ukam. Bormisan? Qani, kir. Qani? Ke. Aka, haliyam shu kichkina дом da yashayapsizlar. Bolalar ham katta bo'lib qoldi. Xullas, aka, bilasiz, katta hovlida turaman bir o'zim. Kelinglar, sizlar menikiga ko'chib o'tsanglar, birgalashib yashasak. Ertaga qizingizni ham meni holimdan chiroyli qilib uzatamiz. Bu uyni bo'lsa sotib, pulini bolalarni o'qishiga, kelinimni davolatishga ishlatarsiz. Bir yurak ostida yaralganimsiz, bir bog'da ariqdek taralganimsiz, bir ayvon ostida ulg'ayib o'sib, so'ng esa har yoqqa tarqalganimsiz. Sizlarsiz mening bu yuragim yarim. Mendan uzoqlashmang, tug'ishganlarim. Ro'zg'orning kamlari chalg'itganda goh, sizning holingizdan bo'lmadim ogoh. Tashvish ham ko'paydi ulg'aygan sari, mehrlar yiroqmi yo yo'llar yiroq? Sizlarsiz mening bu yuragim yarim. Mendan yiroq ketmang, tug'ishganlarim. Olisda sizlarsiz qiynalganim rost, gohi keng dunyoga sig'maganim rost. O'zimga pand berib, o'zgadan pand yeb, dardimni aytolmay yig'laganim rost. Tashvishdan oshinib bo'larmi axir, ertaga kim bor u yana kim yo'qdir. Mehr bo'lindimi bilolmay qoldim ey, ko'rishib turmoqlik shunchami og'ir. Aka, bu juda katta bino bo'ladi, ko'rasiz. Ish qilib kuyib Xavotir qolmaymanmi? olmang, sizga rosa foyda keltiradi. Sizga ishonsam bo'ladi? Bo'ldi, aka. Hujjatlar joyidami? Hujjatlar ham joyida. Mana pullar. Pulingizga kuymaysiz. Sizga ishondim, aka. Aka. Xo'p. Xo'p. Hujjat soxta ekan-ku. Og'a-inim bo'ling, suyangan tog'im, opa singlim bo'ling, ishongan bog'im. Siz onam yuzidan qolgan bir ilish, siz otam qo'lidan qolgan qadog'im. Opa siz onamday mehribonimsiz, aka siz otamday qadrdonimsiz. Yomonim yashirib, yaxshim maqtagan, hayotda berilgan zo'r imkonimsiz. Shundoq ham fursat kam, umrlar qisqa, qondoshlar bir-birin qadriga yetsa. Dunyo talashmasa, yer talashmasa, sabrlar yetsa-yu kibrlar ketsa. Jiyaningni o'qishlariga, keliningni dorisiga xarajatlar chiqib turibdi-da, shunga ana puldan ozgina bersang. Iya. Mana shunaqa chiroyli uyda yashab yuribsiz-u. Maza qilib turibsiz, men sizdan ijara puli so'ramayapman, aka. O'zimni tayyor yashab turgan uyim bor edi. Issiq joyimni sottirib, pulini olib qo'yding-ku, qachon so'rasangiz beraman deb. Ey aka, men sizga shu paytgacha sarflagan pulim uningizdan 4 barobar ko'p. Tushunmadim. Nimani tushunmadingiz? Nimani tushunmadingiz? Men sizni tushunmadim. Nima, endi it qutursa egasini qopadi bo'lyaptimi hozir? A? Bu nima deganing? Yoqmasa ana katta ko'cha. Chiqib ketishingiz mumkin. Xohlagan joyingizga borib yashang. Ukam? Hey, Sizlarsiz mening bu yuragim yarim. Meni yolg'izlatmang, ey jigarlarim. Mendan yiroq ketmang, tug'ishganlarim. Ey jigarlarim, tug'ishganlarim. Ko'rsatib qo'yaman aldash senga. Adasi, adasi, yaxshimisiz? O'ziga keldingizmi? Akam, qani? Akangizni o'zingiz haydab yubordingiz-ku. Endi kelmasalar kerak. Ukam. Aka. Tug'ishganlar jigarini tashlab ketmaydi. Ukajon. Tug'ishganlarim. Kechiring aka.